Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Kimga shunaqa katta so'ri kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. High-tech fasonda, oyoqlari yong'oqdan, toza yaxshi quruq yong'oqdan. Bozalari листва dan bo'lgan. Mana bu bozalar листва dan bo'lgan. Pollari 207 lik pol, qalinligi qalin pol o'ta. Oldilari mana chiroyli gullari qo'yilgan. High-tech fason. 3 ga 3,5 размер i. 3 metr bu yog'i, 3,5 metr bu yog'i. Katta xonadon, katta oilalar uchun. So'rayotganlarga, tanish bilishlarga yetkazib qo'yasizlar, jo'natib qo'yasizlar. Kimga shunaqa so'ri kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 15 tagacha odam sig'averadi, sig'imli. Andijon shahar mebel markazi joyimiz. Nomerlar qoldirib qo'yamiz. O'ta pishiq, o'ta quruq holatda bo'lgan. Xudo xohlasa xizmatingizni qiladigan so'rilarimiz. Olib borib Andijon shahri ichiga, Andijon viloyat ichiga ham olib borib yetkazib o'zimiz o'rnatib beramiz. Andijon viloyati bo'yicha. Qolgan viloyatlarga kelishiladi. Разборка bo'ladi.